Xabaringiz bor, ancha oldin Kunuz darsliklarni kim chop etayotgani bo'yicha surishtiruv maqolasini e'lon qilgan edi. Unga ko'ra, bu yilgi tender savdolarida jami 22 ta korxona qatnashib, buyurtmalarning katta qismini Color Pack mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'lga kiritgan. Xo'sh, yangi avlod darsliklari qanday chop etilmoqda? Color Pack'ning ta'sischilaridan biri Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga qanchalik aloqador? Korxona bo'lib tashkil etilgan press-tur davomida shu haqda ma'lumot berildi. Kening dastlab Color Pack haqida qisqacha ma'lumot bersak. Bu mas'uliyati cheklangan jamiyati 2004-yilda tashkil etilgan bo'lib, 2005-yilda davlat ro'yxatidan o'tgan. Shundan beri korxona matbuotchilik sohasida faoliyat yuritib keladi. 2022-yilda darsliklarni tayyorlash bo'yicha o'tkazilgan tenderda mas'uliyati cheklangan jamiyati kamida 16 ta lotda g'olib bo'lib, salkam 14 million dona kitobni yetkazib berishni zimmasiga olgan. Xo'sh, bu darsliklar qanday nashr etilmoqda? Kitobni turiga qarab, qatta muqova yoki yumshoq muqova yoki tikilishiga qarab turib, 10 xil 15 xil protsesslardan o'tadi. Birinchi bo'lib qog'oz o'sha rulon holatda keladi. Rulon holatda kelgandan keyin uni listaga aylantirish uchun flotareska degan mashinalarimiz bor. Flotareskada list holatiga keltiriladi. List holatiga keltirilgandan keyin fayl dizaynerlarga keladi. Dizaynerlar o'sha qolib chiqaradigan jarayon bor, qolib chiqaradigan apparatga yuborishadi. Qolib chiqqanidan keyin uni bos jarayoniga o'tiladi. Bos jarayonida uni rangli darajasiga qaraladi. Masalan, 4ta kraska bo'lsa, 4ta kraska, 2ta kraska, 2ta kraska. Keyin oldi orqa pechat bo'lishi mumkin. Oldi orqasiga pechatga o'xshatib pechat qilinadi. Pechat qilib bo'lingandan keyin falsovka qilinadi. Ya'ni buklash jarayoniga o'tadi. Buklash jarayoniga o'tgandan keyin uni buklab qilib bergandan keyin mashinamiz bor. Listopad burkada listlarini betlari bor. 1 2 3 4 bo'lishi uchun mana mashinaga betlari har birtasini qo'yamiz. O'zi betlarini to'g'rana qilib yig'ib beradi. Yig'ib bergandan keyin uni tikish jarayoniga beramiz. Tikish jarayonida har bitta taboqlarini tikib beradi. Buni mustahkamligi uchunda kitob mustahkam bo'lishini tikib bergandan keyin muqovani ichki anaqalariga bir-biriga yopishtirilishi. O'sha termoklay anaqa bo'ladi, termoklaydan o'tadi. Bu yumshoq muqova bo'lsa, termoklaydan o'tadi. Qattiq muqovada bo'lsa-chi, bo'lsa, ha, muqovani qattiq holatiga keltirilib, keyin bir-biriga biriktiriladi. Keyin undan keyin o'sha upakovkaga yuboramiz. Kontrol bo'ladi birinchi. Har bitta kitob kontrol qaraymiz. Kontrol qilib bo'lgandan keyin upakovkaga ketadi. Xo'p, shu jarayon. Rulonda pechat qilish to'g'ri sifat darajasiga ta'sir qilishi mumkin. Qachonki sizni sukuningiz eski holatda yoki sifat darajasini bera olmaydigan darajada bo'lsa, shunaqa shu holat bo'lishi mumkin. Lekin bizani mashinamiz hozir nariyoq tarafga o'tgan o'tamiz edi. Ertaga yangi mashina qo'yganmiz, 10 kraskali mashina. U ham o'sha sifat darajasi ham skorost, tezlik, tez chiqarib berishini uddalaydigan uskuna olib kelganmiz. I bu narsa sifat darajasiga ta'sir qilmaydi. Korxona bo'ylab sayohatdan so'ng Color Pack mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbariyati bilan matbuot anjumani tashkil qilindi. Ta'kidlanishicha, mas'uliyati cheklangan jamiyati joylashgan hozirgi bino avval unicorn.uz davlat unitar korxonasi hamda o'qituvchi matbaa uyi mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan. Unicorn.uz tashkilotidan nol qiymatga initsiya shartlari bilan sotib olingan bu joyimiz, hozirgi o'tirgan joyimiz Yangi shahar 1A. Bu yerda boya videorolikda ko'rsatildi. Videorolikda aytilgan joyi 504% qurilish ishlari bajarilgan. Shu yerda ozgina ma'lumot berib ketsam, aslida bu shart 5 milliard bo'lgan. Chunki 5 milliard bo'ldi, demak biz 5 milliard bajara olamiz degan fikr bilan bu yoqqa kelib ko'rganimizda bu joy juda ham yaroqsiz holga kelib bo'lgan bo'lgan. Birinchisi, ikkinchisi mana Commerce Bankdan dastgohlar uchun 15 million evrodan oshiq investitsiya kiritish uchun kredit olingan, imtiyozsiz kredit. Bu kreditni Commerce Bank o'z-o'zidan bergan emas, chunki Yevropa banklarining o'zining talablari bor. O'sha talablaridan bittasi qaysidir xalqaro sug'urta kompaniyasi shu kreditni sug'urtalash kerak. Endi 5 milliardga birinchi shart bo'yicha kelganimizda bu yerda olib kelinadigan dastgohlar o'rganilgan, qanaqa dastgohlar olib kelamiz. Shu dastgohlarni olib kelish maqsadida olib kelib o'rnatadigan joyini shu dastgoh chiqaradigan tashkilotlar o'zlari kelib tekshirib, tekshiruvdan o'tkazib berish kerak. Chunki keltirilgan dastgohlarni narxi juda ham qimmat.
15 milyon aşık evra bu kichkina summa emas. E bu ular tomonidan garantiya mavsumi bor. Shu davrda shu talabga javob beradigan biz sharoit yaratib berishimiz kerak. Shuning uchun geologiya qilishga majburlashdi, geologiya qilindi. Geologiya qilingandan keyin bu yerda aniqlandiki, buni binolarni tayida turgan tuproq tuproq emas, musul bo'lgan. Shunda 2,5 metrgacha bo'lgan shu musul qatlamini olib chiqib tashlanib, qaytadan shu mana shu o'tirgan joyidan shu oxirigacha hammasi to'ldirib chiqilgan. Qurilish talablariga mos. 2021-yilda esa Kolorpak o'qituvchi matba uyi mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan ham uch taraflama oldi-sotdi shartnomasini tuzib, uning 100% davlat ulushini 22 milliard 3 million so'mga sotib olishga hamda 2022-yilning 1-dekabr kuniga qadar investitsiya majburiyatlarini bajarishga kelishib olgan. 2022-yil 1-dekabrgacha ijtimoiy investitsiya majburiyatlarini bajarish lozim edi. Lekin biz vaqtiga yetmasdan oldinroq mana shu 30 sentyabr kuni holatiga barcha investitsiya va ijtimoiy majburiyatlarimizni o'z vaqtida bajardik. Ya'ni aytganimizdek 50 ta ish o'rni yaratdik qo'shimcha. Hozirgi kunda o'sha o'quvchi nashriyot uyida va xolasa 250 ta ish o'rni bor. Bu xodimlarni hozirgi kunda aksariyati faqatgina o'sha o'quvchi nashriyot uyidagi xodimlar. Biz agar Kolorpak bilan qo'shadigan bo'lsak, 450 dan oshib hozirda ish o'rni mavjud bo'ladi bizda. Bundan tashqari 15 qurilish va ta'mirlash ishlariga 20 milliard so'm xarajatlarimiz qilishimiz kerak edi. Hozir bu summa ham 20 milliarddan oshdi va qurilish va ta'mirlash ishlari bo'yicha qilinishi lozim bo'lgan investitsiya majburiyatlari ham o'z vaqtida bajarildi. Shuningdek, anjuman davomida darsliklar uchun ishlatilayotgan qog'ozlar qanday omillar sabab qimmatlashayotgani va necha pulga tushayotgani bo'yicha ma'lumot berildi. Logistika birinchi o'rinda to'xtadi, ikkinchisi bir nechta paket sanksiyalar. U paket sanksiyalarda ichida Yevropa bilan mahsulot almashish ham to'xtadi. Shuni hisobiga Yevropa Rossiyadan selluloza sotib olish qiyinchiligi boshlandi. Rossiya Yevropadan qog'ozlar uchun kerakli ximikatlar shuni davomida oqartiruvchi bu internetda juda ham keng ommalashdi, uni hammalaringlar o'qidinglar. Shularda hisobiga narx oshishiga olib keldi. Agar shu narsa biz tender o'tgandan keyin bo'lganda biz albatta zararga ishlagan bo'lardik. Bu risk. Qog'ozlarimiz 18 ming so'mdan boshlab 1 kilosiga biz o'zimizni summamizda aytadigan bo'lsak 18 ming so'mdan boshlab u yog'i 35 ming, 40 ming. Endi shunaqangi qog'ozlar borki, uni asosida endi yaltiroq asoslar bor. Har xil plastiklar qo'shilgan qog'ozlar bor. Bu asosan qadoqlashishlariga, muqovalashishlariga juda ko'p ishlatiladi. Shuning uchun narxlar qog'ozni o'ziga, tarkibiga, kelib chiqishiga qarab belgilanadi. Bu ishlab chiqaruvchi tomonidan belgilangan narxlar. Qog'ozlarda narxi bu yilda o'zidan shu 20-yilda hisobidan qilib kelgan taqdirda ham 60-70% ko'tarilgan. Yana bitta narsa, bosmaxona faqat qog'oz ishlatmaydi. Bizda hozir ishlatadigan xom ashyolarimizni soni, qog'oz desak, qog'ozdan tashqari bir 70 xil narsa ishlatamiz. Buning ichida proyektili bor, buning ichida ratavashi bor, buning ichida yana boshqa ximikatlari bor. Qolipimizni yuvadigan shampunlarimiz bor. Mashinamizni rezinalarni yuvadigan shampunlari bor. Juda ham ko'p, 70 xildan oshiq. Bu narsalarda hammasi oshishga olib kelgan. Bu faqat bitta qog'ozning narxi bilan mahsulotning tan narxi belgilanib qolmaydi. Xo'sh, Kolorpak tender savdolarida eng ko'p buyurtmalarni qo'lga kiritayotgani raqobatbardoshlik belgisimi yoki monopollikka intilish? Korxona ta'sischilaridan birining Jahongir Ortiqxo'jayevga aloqadorligi borasidagi gaplar qanchalik haqiqat? Biz hech bir boshqa korxona O'zbekiston hududida ishlab chiqarishga ixtisoslashgan mana shu poligrafiya sohasida ishlayotgan korxonani biron bir ishlab chiqarishini cheklab yo bo'lmasa ularni bir nimasini olib qo'yadigan joyimiz yo'q. Bozor iqtisodiyoti eng shakllangan davlatda hozir yashab turibmiz. Ya'ni mahsulotlar qayerda arzon va sifatli ishlab chiqaradigan bo'lsa, demak o'sha insonlarga zakaz, ya'ni talab bo'ladi. Mahsulot talabi o'shalarga bo'ladi. Sizlar aytdinglar, ya'ni ta'sischilardan biri kimgadir haligi degan ma'noni aytadigan hokimga aloqasi degan savol berdingiz. Bizga bunga hech qanday nimamiz yo'q, chunki
hiçbir korxonada ishlab chiqarish tartibiga yoki mahsulotlarni zakazlarni olish tartibiga biror mana NCJ to'g'risidagi qonunga asosan biror bir uchreditel aralashishga hech qanday nimasi yo'q. Bevosita o'sha uchreditel ta'sischi tomonidan vakil qilib qo'yilgan rahbar bo'ladi. Rahbarga shunday vazifalar yuklatiladi. Ya'ni senga mana shunaqa talab bor, ishlab chiqarish hajmini mana shunday qilib bersang, ya'ni shu sababdan ta'sischilar hech qanday faoliyatiga aralashmaydi. Umuman olganda ko'pchiligimiz darsliklar, o'quv qo'llanmalarining sifatli bo'lishidan manfaatdormiz. Boisi ko'p jabhalarda rivojlanishning ilk bosqichi ta'limda bo'lib qolmoqda. Nima bo'lsa ham, darsliklarni nashr etish uchun davlat byudjetidan ajratilgan pullar yagona bo'lishga intilayotgan korxonaning qo'lida bo'lishi kerak emas. Boisi bu bora-bora sifatga ham ta'sir qilishi mumkin.